Bahor, ekin tikin mavsumi. Aholi tomorqalardan samarali foydalanish dolzarblashgan bir vaqtda Namangan viloyatining har bir mahallasi xonadon tomorqalarida bahorgi yumushlar qizg'in pallaga kirdi. Bunda ko'chatchilik masalasiga alohida e'tibor qaratilmoqda. Olmaz kışlağı dehqonlarining mirishkorligi nafaqat Chust tumani balki vodiydan tashqarida mamlakatimizning boshqa hududlarida ham ma'lum va mashhur. Izlagan, intilgan imkon topadi. Bu olmazliklarga xos haqiqat. Hozirga qadar yer yong'oq, kartoshkadan mo'l hosil olishga o'rgangan dehqonlar endilikda polishchilikni ham o'zlashtirmoqdilar. Bunda ertaga ko'chat yetishtirish yo'lga qo'yilgani va ommalashib borayotgani e'tirofga molik. Masalan, Tolmas mahallasida yashovchi Shamsiddin Janobiddinov har yili poliz ekinlari ko'chati yetishtiradi. Hozirga qadar orqasidagi 3 sotixli issiqxonasida tajriba to'plagan yigit endilikda tadbirkorlik yo'lini tutdi va kredit asosida 20 sotixli issiqxona barpo qildi. Bu yerda qovun tarvuz urug'larini ko'kartirib olish barobarida limon ko'chatlari orasida poliz mahsulotlari ham yetishtirish harakatida. Biz eskidan dehqonchilik bilan shug'ullanardik. Uyimizda 3 sotli tomorqamiz bor edi. 3 sotli tomorqamizdan har yili ko'chatchilik bilan shug'ullanib 50-60 mingta ko'chat yetkazib berardik. Bugungi kunda fuqarolarga yaratilgan sharoitlardan foydalanib, shu ishni rivojlantirish maqsadida 20 sotlik limonariya qildik. Shu limonariya ichida foydalanish maqsadida bo'sh turgan joydan ko'chatchilik bilan shug'ullanyapmiz. 10-12 ta odam ish bilan ta'minlandi, har kunlik ish bilan ta'minlandi, yanvar oyidan beri chetda ish olib boryapmiz. Ko'chatlarimiz hozir ekishga tayyor, mana mart oyini boshida ekishga tayyor bu. Vahliroq pishadi. Ham yana tayiga ikkinchi ekini olsa ham bo'laveradi. Yosh tadbirkorning bu intilishlari fuqarolar yig'ini tomonidan qo'llab-quvvatlanmoqda. Xususan mahallada faoliyat olib borayotgan hokim yordamchisi Qahramon Ahmedov Shamsiddinning yordamida tolmasliklar tomorqasida polishchilikni rivojlantirmoqchi. Hozirgi kunda 200 mingdan oshiq mayda ko'chatlar tayyor. Aholiga yetkazish harakatda bo'lyapti. Bu yigitimizni qo'lida hozir kunlik ishchilarni soni 20 tadan oshiq ishchilar ishlatadi. Ular kelib ketib daromad topadi, qilgan ishiga yarasha, mehnatiga yarasha haqqini olib, o'z xonadonini tebratadi. Ma'lumotlarga ko'ra, joriy yilda Namangan viloyatidagi 632 ta mahalla hududida joylashgan 799 ta fermer xo'jaligining 1078 ta dala konturlarida 6439 gektar maydonlarni fuqarolarga 10 yil muddatga ijaraga berish harakati bormoqda. Shundan 677 gektarda poliz ekinlari yetishtirish rejalashtirilgan. Uning bajarilishini ta'minlashda tolmasliklarga xos izlanishlar muhim ahamiyat kasb etishi tayin.